Yo, mazani endi maza qilib borib baliq tutib kelaman. Barchaga assalomu alaykum, sizlar bilan yana Jo'xa va yangi videoga xush kelibsizlar. Obunachilar, xullas, men hozir ko'lga ketyapman baliq tutgani. Baliqni nima qilasan, Jo'xa, deb savol beradiganlar ham bo'lishi mumkin oranglarda. Nima qilish mumkin baliqni? Olib boramanda, baliq bilan futbol o'ynaymiz birga. A, конечно, baliqni qovurib yeydi yoki akvariumga solib qo'yishim mumkin. Xullas, shunaqa nimadirlar qilaman. Стоп, bu yerda mashinami? Kimdir mashinasini ko'l bo'yiga tashlab ketganmi, nima balo? G'alati, g'alati. Rostdan ham kimdir shu yerga tashlab ketibdi. Atrofida qanaqadir qizil rang to'kib ketganmi, bilmayman. Mayli, hozir saldan keyin borsam ham bo'ladi o'sha tomonga. Lekin hozir baliq tutishga kelganman. Lekin o'ta ham qiziqib ketyapman, nima bor ekan u yoqda. Mayli, hozir 1 minut. O, sigir cho'milyapti. Mayli, lekin suvni rasvo qilyapti-da. Ha, mayli, hech narsa qilmaydi. O, baliqlar aylanyapti atrofda. Ya, bittasi keldi, keldi, ana keldi. Yo, yaxshi, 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 yaxshi. Qani, qani. O, молодец baliq. Gap yo'q, sen zo'rsan. Senga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Lekin mana shu mashina meni juda ham qiziqtirib qo'ydi. Nimasi bor ekan? Nimaga bu yerga qoldirib ketdi? Kimdir avariya bo'lganmi? Atrofida qizil qanaqadir g'alati narsalar bor. Bilmayman, balki kimdir краска to'kib ketgandir atrofiga. Ya'ni mashinani bo'yamoqchi bo'lgan bo'lsa qizil rangga. Shunaqa qilgan, bilmayman. Xo'p, ovoz chiqarmay turishim kerak iloji boricha. Baliqlar mendan qo'rqyapti. Ovoz chiqarmay tursam, ana keldi, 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 ko'rdinglarmi? Yo, dahshat, dahshat. O, чётко, yaxshi. Ana endi yana bir ikkita tutishim kerak. Но, ko'proq tutib borsam, maza qilib qovurib yeb o'tiraman yoki olib chiqib do'konga sotsam ham bo'ladi. Agar do'konchida baliqlar tugagan bo'lsa, juda ham soz bo'lar edi. Endi esa man o'sha mashinani yoniga bir borayinchi, balki egasi bordir, buzilib qolgandir, buzilgan bo'lsa sozlab o'tirgandir. Lekin qanaqadir g'alati mashina ekan, ko'k, manimcha, to'xtanglar, politsiyachini mashinasiga o'xshadimi? Nahotki politsiyachi mashinasi buzilib qolgan bo'lsa yoki avariya bo'lgan bo'lsa, ya? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Politsiyachilarda axir avariya bo'lishi juda ham mantiqqa zid narsa. Sababi ular juda ham yaxshi haydaydi. Tushunmadim. Atroflar qon bo'lib yotibdimi? Rostdan ham avariya bo'lganga o'xshayapti. Yo'q, lekin tushunarsiz, juda ham tushunarsiz, qaranglar. Hamma yoq qorong'u o'rmon. Bu yerda esa bu mashina qayerdan kelib qolgan, yo'l yo'q qiziq bu yoqda. Oho, qonlarni qaranglar. Nahotki avariya bo'lgan rostdan ham DPS, DPSmi, PPSmi, короче, shunaqa. Mana bu o't-o'lanlarni qayerga qo'ysam ekan, mayli, shu atrofda tura qolsin. Egasi yo'q-ku mashinani yoki chiqib ketganmikan? Agar qattiq avariya bo'lgan bo'lsa, o'lgan bo'lishi kerak edi. Lekin bu yerda hech qanaqangi o'ylagan boshqa narsa ham yo'q. Buni hozir rasmga tushirib olayin, olib borib politsiyachilarga ko'rsataman. Qishlog'imizda politsiya ofisi bor, ochilgan yangi. O'shanga olib borib ko'rsataman. Так, bu yog'ini ham olaman. Bo'ldi. Ana endi hozir politsiyachilarga olib borib ko'rsatganim ma'qul. Bilmayman qayerdan kelib qolgan, kim tashlab ketgan bu yerga, hayronman. Obbo, suvga tushib ketdim, tezroq chiqmasam bo'lmaydi. Tezroq suvdan chiqib olsam bir amallab yaxshi. Bo'ldi, ana endi чётко. Xo'p, mana shu yerdan tez o'tib keta olamanmikan? Xo'p, qaranglar, obbo, yana tushib ketdim. Tushmaslikka maksimal harakat qilyapman-ku, lekin baribir tushib, obbo, baribir tushib ketdim-u. Ну, maksimal tushmasdan yetib olmoqchi edim. Obbo, baribir omadsizlik, omadsizlik, juda ham omadsizlik. Xo'p, ana endi qayerga sakraymiz? O'rtaga bitta qo'yaman. Hoppa. Qani, hop, baribir tushib ketdim. Ah, mayli, hech narsa qilmaydi. Bir cho'milib oldim, toza bo'ldim mana endi. O'zi ko'p yurganimga ustim chang bo'lib ketgandi, yaxshi top-toza bo'lib oldim. Ana endi gapirmasdan kutib turish kerak baliqlarni kelishini. Lekin birorta ham baliq ko'rinmayapti. Baliqlarga balandroq gapirsa, balki kelar. Va baliqlar, kelib qolinglar, olib qolinglar. Mana qarmog'im bor. Qarmog'imda lekin chuvalchang ham hech balo yo'q. O'zim sirni fosh qilyapmanki, bular keyin kelmay qoladi bu gapni eshitgandan keyin. Hazillashdim, mana chuvalchangi bor, dahshat yeguliklari bor, kelib qolinglar, kelib qolinglar. A, keldi, keldi, ko'ryapsizlarmi? Aldaganimga ishondi. Yo'q, bo'ldi. Uy, baliq emas-ku bu. O, suv chiqdi. Suvdan suv chiqdi. Yo'q, dahshat. G'irt omadsizman bu borku. Bugun umuman omadsizlik bo'ldi, ko'ryapsizlar. Suvni ustidan ham normal yurib o'tolmadim. Mana bu qarmoq bilan butilka tutib oldim. Butilka nima, qanday butilka tutib olish mumkin? G'alati, g'alati, вообще g'alati. Так, hozir birinchi o'rinda mana polz ekinlarimni birdan yig'ishtirib olsam, janob merga hosillarni ham berib ketardim. Politsiyachiga borib xabar ham berardim birdaniga. Qayerdan kelib qolganiga hayronman u mashinani. Lekin u yoqda yo'l yo'qda, o'rmonni ichida. O'rmonni ichida yo'l bo'lganda ham kimdir tashlab ketganini aniqlashtirsa bo'lardi. Lekin hech qanaqa yo'l ham, boshqa narsa ham yo'q u yoqda. Так, hozir mana bu ikkita qolib ketgan narsalarni, ya'ni bug'doy va sabzini ham olib oldim. Endi bularni qaytadan ekib chiqish kerak. Hosil menimcha yaxshi bo'lyapti. Sababi hozir yoz, kun issiq, quyosh chiqib turadi doim. Suvni yetkazib tursam bo'lgani, suv qurib qolyapti ba'zi-ba'zi, chunki kun issiq bo'lgani uchun ham issiq ta'sirida suv qurib qolyapti-da. O'sha narsalarni ham hal qilib yuborsam, manimcha, чётко bo'ladi hammasi keyin. Xo'p, mana bu tomonga endi kartoshkalarni ekib yuboraman va shu bilan olam guliston tayyor. Mana va mana, чётко. Hozir hosillar uyga kiritib qo'yaymikan yo janob merga olib borib beraymikan? O'ylanib qoldim. Mayli, hozir uyga kiritib qo'yib qo'yayin. Keyin olib borib bersam ham bo'laveradi. Ну, birdaniga olib borib berib kelsam ham bo'lar ekan o'zi aslida. Xo'p, birdaniga olib borib berib kelaman yaxshisi. Pul mullarimni ham bu yerda olib qo'yishim kerak. Qarmoqni keragi yo'q, ketmonni keragi yo'q, pullarni ham bu yerga keragi yo'q. Ну, mana pul bilan ketmon joyini almashtirib qo'ysam, manimcha, такой tursa kerak. Xo'p, mana ana endi чётко bo'ldi. Xo'p, birato'la hamma soliqlar to'lab kelaman janob merga olib borib. Anchagina soliq yig'ilib qolgan. Bilmayman, bir hafta bo'lib ketdimi soliqlarni to'lamaganimga, ancha payt bo'lib ketdi-da, xullas. Xo'p, ana endi janob merni yoniga kelaman. Janob mer, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, va Jo'xa, qalaysan? Ha, rahmat, o'zingiz ham yaxshimisiz? Ha, bo'ladi. Soliqlarni olib kelgandim. Ha, ko'rdim. Har doimgidek tartibli qilib taxla. Aha, mayli. Так, ну, har xil qilib taxlasam nima bo'ladi? Ha, har xil qilib taxlasang, farosatsiz bo'lasan. Ha, tushunarli. Mayli, janob, hozir hammasini tartibli qilib, chiroyli qilib taxlab chiqaman. Ну, taxlash biroz qiyin-da, janob mer. Nimasi qiyin? Oson-u, tezroq taxlab chiq. Mayli, hozir bir amallab yuboraman. Так, mana va manakay. Bo'ladimi, janob mer? Ha, bo'ladi. Ha, mana ularni ham joyini shunday almashtirib yuborsam, yana qaysi qoldi? Manimcha, mana bu bo'pti, короче. Ha, mayli, bo'pti. Pulingni oldingmi? Yo'q, pul olganim yo'q, baliq tutib kelgandim. Qovurib yeng mana uni. Ha, mayli. E, suvni nima qilaman? Suvni nima qiladi? Ichiladi-da, конечно. Men bir stak oldim pul. Bo'pti, janob mer. Mayli, boraver. Aha, ish yo'qmi manga? Yo'q, hozircha. Bo'pti. Endi politsiya idorasiga borib, anavi mashinani rasmini ko'rsatishim kerak janob politsiyachiga. Qayerdan kelib qolgan, kim tashlab ketgan, avariya bo'lganmi, nima bo'lgan, aniqlash kerak albatta. Assalomu alaykum, janob politsiyachi. Va alaykum assalom. Qalaysan, Jo'xa? Yaxshi, o'zingiz ham yaxshimisiz? Ha, bo'ladi. Nima gap? Короче, hozir telefon qarang, mana bu rasmlarni ko'ringchi. E, hozir, так. E, bu mashina qayerda ekan? Ko'lni narigi tomonda turgan ekan. Kim tashlab ketibdi? Bilmayman, o'shani sizdan so'ramoqchi edim. Yo'q, rostdan ham kimdir tashlab ketganga o'xshayapti. Mayli, hozir aniqlaymiz borib. Ha, tezlashing faqat, chunki judayam g'alati ko'rinishda turibdi u mashina. Atrofida qonlar bor, ko'ryapsizmi rasmini? Ha, ko'rdim. Hozir boramiz, sabr qilib tur. Aha, mayli, tezlashing faqat. Ketdik, давай. E, eshikni yopib yubor. Ha, yopdim. Qaysi tomondan? Ortimdan keling, ko'rsataman. Xo'p. Qani, qaysi tomonga yuramiz? Ha, kelaveringchi, qani? Ko'l tomonga borish kerak. Ko'lni narigi tomonda turgan ekan. Qandaysiga topding u mashinani sen? Короче, baliq tutishga borgandim ertalab. Keyin bordimda, baliqni tutib turib, keyin shunday qarasam, o'sha yerda turibdi. Sen o'zing etib tashlamadingmi ish qilib? Yo'q, man qayerdan etib tashlayman? O'zim etib tashlasam, sizga kelib ko'rsatmasam kerak. Ha, bu ham to'g'ri, lekin. Ha, to'g'ri bo'lgandan keyin to'g'ri bo'ladi-da. Xo'p, mayli, yuraverchi, hozir ko'ramizda, aniqlashtiramiz kimniki ekanligini. Manimcha, u mashina sizdan bo'lsa kerak. Yo'q, ha, mani mashinam ofisimda oldida turibdi-yu. Ha, серьёз, Gelik minasizmi? Ha, Gelik. Ha, politsiyachilarga qachondan boshlab Gelik berilyapti? Menga ular bermagan, o'zim sotib olganman. Ular bergan mashina manimcha mana shu bo'lsa kerak. Menga bergan mashinalarni, adashmasam, 1-2 kun oldin yo'qotib qo'ygandim. Ha, demak, o'sha mashina shu. Balki shu bo'lishi mumkin. Kim o'g'irlab ketganini aniqlashtirish kerak. Ha, to'g'ri. Mana o'sha mashina. Ha, rostdan ham mana shu mashina edi. Lekin buni kim o'g'irlaganiga tushunmadim. Bu o'zi eski mashina edi, yurmasdi ham hattoki. Yurmasa, bu yoqqa qanday olib kelib tashlashdi? Bilmadim, menimcha, evakuator chaqirganmi, nimadir qilgan xullas. Yoki haydashga uringan, zavod qilgan, keyin haydaganda olib kelib bu yoqqa avariya qilib yuborgan, hayda yurmay qolgan mashina. Ha, to'g'ri. Yurmay qolgandan keyin avariya qilgan. O'zi bu yurolmaydigan mashina ekan u. Ha, shunaqa. Короче, hozir men bu narsani o'rganishim kerak. Ya'ni hujjat bayonnomalar tuzib, har xil ekspertiza ishlarini olib boramiz, bilmayman. Ha, shunaqa qilasizmi? Короче, o'zi bilasizda, bu mashina sizdan bo'lsa, реальный, demak, buni hozir egasini izlab o'tirish kerak yo'q. Egasi sizsiz. Ha, to'g'ri, egasi men, lekin buni o'g'irlaganni topish kerak. Ha, qandaysiga topaman? Ya'ni men topishim kerak, sen emas. Ha, qandaysiga topasiz? Endi senga aytaman-da, sen topasan. E, hozir aytdingiz-ku, men topaman deb. O'shani sen topsang, men topmagan bo'laman. Ya'ni sen tezroq topasan, men topmayman, tushunyapsanmi? Ha, tushunyapman, mayli. Ha, buni nima qilay? O'tib kelasan ko'lni ustidan, bu o't o'lar. Ha, tushunarli. Siz ketdingizmi? Ha, men ketdim. Короче, topsang, topib menga aytib yubor. Ha, mayli, qandaysiga buncha baland sakradi bu, брат? Demak, buni oyog'ini tagida qanaqadir sakraydigan apparati bormi? Xullas, shunaqa nimadir bor ekan. Так, manga o'zi bu narsani keragi yo'q edi, chunki chekkadan o'tib borsam bo'ladi. Mana, o'tib keldim сразу. Ko'ryapsizmi, братан? Man o'rganing mana bu narsani, ko'ryapsizmi? Ha, zo'r, zo'r, sen zo'rsan, sendan zo'r yo'q, братишка m. Ha, ko'ryapsizmi? Rasm chizib tashlayman xohlasangiz ko'l ustiga. E, bo'pti, давай, tezlash, bu yoqqa kel. Ha, mana boryapman, lekin qandaysiga aniqlaymiz bu mashinani o'g'irlagan, короче, kim bo'lsa ham o'g'rini? Ha, bilmadim, xullas, sen izlanib ko'rayotganini qil. Mayli, izlanib ko'rish kerak bo'lsa, izlanib ko'raman. Topsang, keyin menga xabar qil, tushundingmi? Ha, tushunarli. Hozir men bu o't o'simliklarni sizga qaytarib berishim kerakmi shunda? Ha, xohlasang ber, xohlamasang berma. Ha, unda xohlamadim. Mayli, xohlamagan bo'lsang. Ha, xullas, ketdik bu yoqdan. Ha, qayoqqa boramiz? Ofisga borish kerak, hujjat qilish kerak. Ha, tushunarli, lekin bu yoqni yaxshilab kuzatish kerak edi manimcha, chunki agar o'g'ri rostdan ham mashinani tuzatib haydagan bo'lsa, tuzatgani uchun ham kelib turib mashinani olib ketishga harakat qiladi. Yo'q, menimcha, u mashina o'zi yurmas edi, itarib olib kelgan, nimadir qilgan. Ha, qanaqasiga itarib keladi? Shuncha joyga itarib kelib turib avariya qilmasa kerak. Boshida avariya qilgandir, ko'tarib kelib turib. Yo'q, qanday ko'taradi? Itaradi deb turganingiz hozir. Ko'tarish bilan itarish nima farqi bor? Ko'tarish ko'tariladi, itarish itariladi, tushunyapsizmi? Ha, to'g'ri, lekin manimcha, uni itarishgan. Ha, itarishgan, chunki o'zi ham itarilganda dabdalasi chiqib yotibdiyu. Ha, shunaqa, xullas, короче, men hozir hujjatlarni to'ldirib chiqaman, sen esa borib kim qilganini aniqlashga harakat qil. Ha, mayli, lekin qanday aniqlashimdan, mayli, nimadir qilaman, короче. Bo'pti, janob. Lekin qanday aniqlashim mumkin, janob? Obunachilar, janoblar demoqchi bo'libman. Obunachilar, sizlar bilsanglar agar, kommentariy yozinglar, kim o'g'irlab ketgan bo'lishi mumkin? Mani o'zimni o'ylashim bo'yicha, qandaydir житель o'g'irlagan bo'lishi ham mumkin yoki kim o'g'irlagan? O'rmonda manimcha hech kim yashamaydi. Aytgancha, o'rmonda manyak yashaydi-ku. Balki manyak o'g'irlagandir. Yo'q, manyak mashinani nima qiladi? Agar mashina kerak bo'lganda manyakka, boshqa narsa qiladi, ya'ni kelib turib haydab yurardi. U borib birdan rasvosini chiqazib qo'ygan. Manimcha, uni manyak qilmagan. Xo'p, ana endi uxlasam ham bo'laveradi, biroz dam olmasam bo'lmaydi o'zi, judayam charchadim to'g'risi.